Ustasar ya, o zaman sen köpeği gitti de cin vurdu, cin kirip attı, u vurdu, cin çağır köpeği gitti, cin... Şuna ya köpeği de daha bir zaman. Hmm. Ben vardı köpeği de yoksa bir yerde cinden tönk yedi. Bu cin köpeği de mi? Cin de olsa aslında az olsa... Ben iyice aklı da olsa bu kırılgen, bu katılgen... İçinde bir... Az olsa polyen... Şimdi tarz numarası. Ya cinlerin köpeğişliği var. Cinlerden bizge o'xshagan insan hayatın singari hayatı var. Ularning yemişi var, ailesi var. Ularda ya Müslüman var, kafiri var. Bu var narsa. Lekin cinni bir insonga kirib olishligi, uni boshqarishligi, uni kasal qilib qo'yishligi bu ishonchli gap emas. Bu tibbiy madaniyat tushib ketgan xalqlarda yuzaga chiqadigan narsa. Tibbiy madaniyat tushib ketsa, odamlar jinkashga boradi. Tibbiyot rivojlangan joyda bu bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Tibbiyot rivojlanmasa bunaqa narsalar kuchaydi. Nimaga odamlar kasal bo'lgandan keyin doktor uni kasalni topa olmagandan keyin bechora cho'kayotgan odam ilonga ham osiladi. Jinkashlar o'sha cho'kayotgan odamni ilonlari. Suv ilonlari ular. Odamlarning muammosidan pul qiyotgan badbaxtlar. Men ularga qattiq gapirdim shu kungacha. Qancha muammo bo'lgan bo'lsa, hamma muammoga odamlar kelib rahmat aytayapti, lekin ular podpolyani ish qilishyapti. Jinkashga borgan odam o'zi aybdor. Jinkashga borib, menga jin kirib oldi, chiqaring degan o'zi. Yaqinda bittasi chiqdi. Samarqandda e'lon qilishda mulla tegajoqlik qildi deb. Mullaga aybdor qilishyapti. U jinkash u. Jinkashlikning mullaga umuman aloqasi yo'q. Arabcha gapirsa ham, Qur'on o'qib bersa ham. Bu dinni o'yin qilgan odamlar bular. Keyin ma'lum bo'ldi, mulla qanaqa mulla, mulla emas u. U alkash bo'lgan ekan, aroqchi qo'lga tushgan. Yo'q, aroqchi qo'lga tushgan unaqa davrda emasmiz. Ichib yurdi hamma, aroq ichib janjal qilgan. Ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Keyin xotini kasal bo'lgan, olib borib shu jinkash desa, men o'qiyman deb borib o'qib, tegajoqlik qilgan. A shularga aytayapmiz, u jinkashlar odam emas ular. Yani odamgarchiligi yo'q odamlar. Doktorga boring. Shunaqa deyapmiz-ku, qaysi doktorga boray deyapti to'ra ham. Doktor yo'q-da. Doktorlik madaniyati tushib ketgan mamlakatlarda jinkash ko'payadi. Endi tarixga qarasangiz, tarixda jinkashlik, odamga jin kirib olgan, ichiga shayton kirib olgan, buni chiqarish kerak degan eng ko'p istiloh kimda bo'lgan? Yevropada katolik cherkovini inkvizatorlari tomonidan qilingan. Ular bir odamni sal o'zlariga yoqmay qolsa, cherkovga chaqishgan, cherkov xufiyalari buni olib kelishib, senga yaxshilik qilyapmiz, seni ichinga shayton kiribdi deb olib borib azoblashgan uni. Azoblash uni ichidan jinni chiqarish hisoblangan. Bu Allohning huzuriga, Xudoning huzuriga pok yetib borish kerak deb uni o'ldirishgan. Italiyaga borgan odamlar, jonlini ham ko'rganlar, borlar yoki borsanglar, alohida borib ko'ringlar. Kallalardan yasalgan qal'alar bor. Odamlarni azoblash uchun qanaqangi apparatlar ishlab chiqarishgan. Qanaqa apparatlar? Qirralik, o'tkir qirralik yog'ochni, uchburchak yog'ochni qo'yib qo'yib, ustiga odamni o'tkazib, qo'lini orqaga bog'lab shuncha azoblashgan. Sekin yirtiladi odam. Nimaga shunaqa sekin azoblansa, ichidan jin chiqib ketar ekan. Kopernikni shunaqa azoblashgan. Yaqinda nimadan ko'rsatishdi? Galileo Galilei. Noto'g'ri aytdim, bo'pladim. Buni yondirishgan kitoblarni ustiga qo'yib. Nimaga jin chiqaramiz deb. Asli tagi cherkovga qarshi odamlar bo'lgan ular. Cherkov yoqtirmay qolgan odamlar bo'lgan. Chunki rohiblari shunaqa qilib azoblashgan. O'sha madaniyat hozir men musulmonman deb tuppa-tuzuk o'zidan TikTokda mashhurlari bor ekan. Hali qancha ming podpischisi bor, o'tirib olib, siz tush ko'rdingizmi? Ha, tushingizda falon narsa ko'rgan bo'lsangiz, demak sizga jin kirgan. Agar unda bo'lsa, demak sizga jin kirgan. Odam o'zi psixologik cho'kishda o'tiribdi. Unga jin kirgan desangiz, yana vahima tushadi. U davolanish kerak u. Jin chiqardim
toza bo'ldim, to'g'ri bo'ldim degan odamni hayotimda ko'rganim yo'q. Sizni oldingizdan yaxshi bo'lgandek psixologik to'g'ri bo'lib ketadi, yana boshqa yoqqa boradi. Bittasi sal yaxshi bo'lib ketib qolsa, u ommaga jar soladi. U hayoti rasvo bo'lib ketgan odamlar kimga boradi, kimga dardini aytadi? Men misolam keltirdim, anaqada dini idorada o'tursam, bir anaqa muftini oldiga kiraman deb bir ayol qizi bilan ketdi. Shu menga ro'para qilishdi shu kishiniki. O'tirib gaplashyapman. Qizim dedi, mushukkalanib qolgan dedi. Gapirsam faqat miyo-miyo deyapti dedi. Gapirmaydi dedi. Qiz taxminan 15-16 yoshli qiz. Ya'ni gormonalni o'zgarishlar bo'layotgan davr, o'tish davri. Bo'y qiz paydi. Bunaqa paytda unga vitamin yetishmasligi yuzaga keladi. Bechora qiynalib ishlarkan yemoq ichmog'ida anaqa yo'q, ozg'in bechoralar endi haqiqatda vitamin yetishmayapti. Miyaga qon bormagandan keyin hamma narsaga aylanadi odam. Ha, bunda dedim, C vitamin yetishmayapti. Unga ovqat bering dedim. Jinkashga olib borsa 4 milliondan pul aytibdi. O'zi yemoq ichmog'i yo'q. Sigirlarni sotib, hamma narsasini sotib shunga bergan. Jinkash o'qiyvergan, oxiri qiz mushukkalanib qolgan. Kepti dini idoraga, muftiy eng kattasi deyapti, endi xayolimiz naqada, dinni tushunmasa naqada deydi. Muftiy eng kattasi kirib dam soldirsam, chiqib ketadi deydi. Menga qarang, doktorga boring dedim. Boring, doktorga boring. Nima qilasiz u jinkashga pul berib? O'sha sigirni sotmasdan sutini bering bunga. Tuzaladi, sutini bering, tuzaladi shu qiz. Keyin undan keyin menga kimdandir yozib olibdi, rahmat sizga deb. Keyin nima bo'ldi, yana bilmayman, ko'rmadim undan keyin. Bir shunaqa bir xabar keldi. Doktorga borish keraklik madaniyatini bilmaydi odamlar. Qiziqligi, anaqalar ham chiqib ketdi, ko'rdinglarmi? Hamma ko'rdi-yu, videoda olib. Qatiz og'riyapti. Boshim. Ana tuzaldi. Qatiz og'riyapti, qornim. Ana tuzaldi. Endi shuni navbatiku. Odamlardagi madaniyatni, ya'ni tushkunligida bu inqiroz bu. Shu odamlarning ko'zini ochish kerakda. O'shanga sarflanayotgan pul, o'shanga ketayotgan mablag' isrof. Jinkashga borayotgan odam noto'g'ri joyga boryapti. Jinkash bu pastkash u. Uni bir insoniy odamaga nisbatan anaqasi yo'q, yaxshiligi yo'q. Uni ko'ziga odamlar qo'y, mol, sigir, eshak qushab ko'rinadi. Men sotib yeyman deydi-da, hozir bu deydi menga bitta qo'y aytsaydi, olib kelib beradi-da. U bechora o'zi shuni xohlab turibdi. Kasal hamma narsani saqlaydi. Bor budini, uyini sotib bo'lsa ham saqlaydi o'ziga. U jinkashlarga umuman ishonmaslik kerak. Jinkashlar yolg'onchi odamlar. O'sha madaniyat, tibbiy madaniyat pasayib ketganda paydo bo'ladi. Iqtisodiy madaniyat pasayib ketsa, piramida paydo bo'ladi. Oson topaman deydi, biznes yo'q. Biznes eplolmayapti, madaniyat yo'q. Piramida. Qimor. Mana shunaqalar ko'payadi. Anaqa treyderlar. Forexda ishlab, qimor o'ynab, adinexbet hammasi. Oson yo'l bilan topaman deydi-da. Bir bora ko'rgan bo'lsangiz kerak. Men jonlida bir kishi savol beruvdi, gapirdim. Falonchi deyishdi. Harom joiz emas. Forexmi? Joiz emas, ulamolar fatvo bergan. Mumkin emas. Dedim, ertasi kuni qidirib ketdi meni. Qattandim telefonimni topgan, men siz bilan bahslashaman, Forexni deydi, ko'rsatib beraman, halolligini dedi. Bo'pti, keling dedim. Ofisda o'tirdik, yonimga o'tirdim. Telefon qo'yib qo'y boshladik. Menga Forexni tushuntiryapti, menga tushuntirmayapti. Siz bilganingizdan narsani men ham bilaman Forexni, lekin shariatda qat'iy halol bo'ldi. Ertalab tillani sotib oladi, kechqurun sotadi. Yo'q u tilla. Falon kompaniyani, Facebookni anaqasini sotib oladi, qissasini 1% aksiyasini. Apple aksiyasini sotib oladi 2%. Kechqurun sotadi. Ko'tarilsa foyda, tushsa zarar bo'ladi. Qana qilib bu ish qani shariatda qayta buni halol desam, islomiy anaqada turadi deydi, keshda deydi. Islomiy keshda turadi deydi. Pul ishlatib turar ekan. Islomiy degan gap bor xolos edi. Boshqa hech narsa to'g'ri kelmaydi. Unaqa narsa yo'q. Bunga o'xshagan o'sha aksiyalar, Facebookning aksiyasi, Apple'ning aksiyasi, Tesla'ning aksiyasi.
Hamasi yolg'on. Yolg'on buni sistema. Buni sistemasi bor. Buni tepasida odamlar o'tirib ishlayapti. Turkiyada. Sedat Pekar degan bir odam bor. Turkiyadan qochib ketgan, Dubayda yashayapti. Shu bitta sistemani ochdi. Shu sistemani ochgandan keyin bir necha odamlarning ichida otishmalar bo'ldi. Million dollarlar fosh bo'lib ketdi. Nima qiladi? Masalan, shu yerda 15 kishi o'tirgan bo'lsak, bitta ofis qilamiz. Hammamiz tilni zo'r bilamiz. Masalan, nemis tili mutaxassisligi kerak ekan ularga. Nimaga? Nemis tilida gapira bilish kerak, aksentsiz. Call center qilasiz. Call centerda nomerlarni reklamalarga berasiz. Reklamalar, masalan. Misol uchun deydik, Facebookning aksiyasi. Yaqin kunlarda sotiladi. Biz hozir buni oldindan siz qiziqqaningiz uchun sizga sotmoqchimiz. Ertaga bozorga ochiladi. Ochilganda har foizdan siz foyda ko'rasiz. E'lon qiladi. Siz e'lonni ko'rganingizdan keyin siz ham internetdan xabaringiz bor, Google'ga poisk berasiz. Poisk bersiz, haqiqatda Facebook'ning anaqasi chiqadi. Haqiqatda foizlari sotilayotganga o'xshab chiqadi. Ofislar, Turkiyadagi ofislar, Germaniyadagi ofislar chiqadi. Qidirib borsang, haqiqatda odamlar o'tirgan bir yerda. Bu sistemani shunaqa qurishgan. Oddiy narsa emas-da, butun dunyoni aldash uchun qilingan sistema. 1000 ta odamdan 10 tasini aldasa bo'ldimi? Nima yutqizadi? Telefonda alo alo bilan yutadi. 1% sotib olasiz. Sotib olganingizdan keyin yana sizdan pul sug'urishlik uchun yana yangi mahinatsalar, Facebookda bir yaxshi odamlar kelib, aqli kuchi joyida odamlar kelib, menga sekin ko'rsatyapti bundan. Qarang deyapti. 80 million dollar palonchi Margarita Thatcher degan xotin misol uchun. Shunga debdi, anaqa qopti, meros qolgan ekan. Bu deyapti, mana Ravshan masalan, o'zini otam Ravshan bo'lsa, mana Ravshan degan bolani qidirib yuribdi ekan ular. Margarita Thatcher Ravshanni qidirib yurganmish. 80 million shunga berish kerak ekan. Bu xursand, bu uyqulari qochib ketgan buni. Mana deb pechati bor deb qo'yadi. Pechatni men piyoz bilan qilib beraman kerak bo'lsa. Piyozimda kesib turib, bit tursin pechati o'xshab qoladi. Kerak bo'lsa. Ishonib yuribdi, shunga ishonadi odamlar. Meni ko'zimni oldida bitta odam 500 dollar pul jo'natdi shularga. Voy, jo'natma deyapman. Yo, deydi, mana deydi. Katta pul deydi. Shu pulni o'tkazishim uchun deyapti. Menga o'tkazib borish uchun bankda u yoqda hisob-kitob bor ekan, shunga 500 dollar bu bechora 500 dollar, menga aytyapman 80 million dollar pulidan 500 to'la olaveraman senga deyapman. Sen yo'q dedi, shu ishonch hosil qilish kerak ekan dedi, men olishimga dedi.